Assalomu alaykum, akalar, ukalar, do'stlar, musofirda yurgan aka ukalar, parvoz aka ukalar, hamma sog'liqmi, oilalar tinchmi? Kommentariyalarda kuzatdim, Telegram guruhdan ham savollar и nomerima shu telefon qo'ng'iroqlar orqali, aka ukalar, judayam bu jo'jalar kasalligi kuchaydi. To'g'risi, charchatib ham yubordi, telefon qo'ng'iroqlar вообще ko'payib ketdi. Piqillab turibdi, xirillab turibdi, ko'zi shishib turibdi. Bu nimani hisobiga? Bu shu hozirgi kunda hamma yerda kuzatilib turibdi ekan. Shu kechasi salqin, kunduzi issiq, bu jo'jalar uchun judayam yomonda, aka ukalar. Havo o'zgarishiga chidolmaydi jo'jalar. Аптечка mizga keldik. Bu o'zi 2-3 kun burun ham shu to'g'risida video qilganman-da, aka ukalar. Endi buni bir tomonlama davolasak, masalan, bitta порошок ni ichkizib qo'ygan bilan ketmaydi. Bu o'ta yuqumli. Masalan, mana shu Tilakson порошок ini 1 litr dog'langan suviga 2 gram solasiz. Keyin odam aptekasidan ampitsilin bor. Ampitsilинdan bitta aralashtirib yuborasiz dog'langan suviga, 1 litr suviga. Ana shuni oldiga qo'yib qo'yasiz. Eng judayam bir yomon ahvolga tushib turgan, og'zini ochib, xirildab, nafas olishi qiyinlashib turgan jo'jalaringizni og'ziga sepib qo'ysangiz ham bo'ladi, bu kukun holida bo'ladi. Endi buni yana shu qo'shimcha nimalar bilan ham qilish kerakda, masalan, dezinfeksiyalovchi vositalar yordamida, masalan, veterinar aptekasida однохлоридный yod degani bor. Bu tutatadigan dezinfeksiyalovchi vosita. Buni shu порошок lar bilan, antibiotiklar bilan birgalikda qo'llab yuborish kerak. Bu suyuqlik bo'ladi. Buni shu olib kelib turib, bitta sirli idishga solib, buni qancha o'zi o'lchab beradi, bu litrli idishlarda keladi, katta katta idishlarda. Buni masalan ichine alyumin materiali, alyumin sim bo'ladimi, alyumin materialini solib yuborsak, bu reaksiyaga kirishib tutiydi. Ana shu tutash yordamida bu bronxlarni, jo'jalar nafas olganda shu nafas yo'llarini yaxshida, xullas, mikroblarni o'ldirib, bu antibiotiklarga yordam beradi и xonani dezinfeksiya qiladi. Endi mana bu Ambrokson degan ham yaxshi dori. Buni katta parranda bo'lsa, ertalab bu nima bo'ladi? Sirop bo'ladi. 2 gram, kechqurun 2 gramdan ichkizilaveradi. Bu ham yaxshi, samarali, shu nafas yo'llari shamollash uchun yaxshi dori. Mana bu ham bu Enro 100 ham, buni ham foydalansak bo'ladi. Buni kecha o'zlarimiz aptekaga chiqib man topolmay keldim. Buni ichi пустой, tugagan. Xullas kalom, endi Urganchga borib kelishimga kerak bo'lib turibdi. Xullas kalom, mana shu ham 1 litr dog'langan suviga 1 gram solib 5 kundan 7 kungacha ichkizib qo'ysangiz, bu ham shu nafas yo'llari hiqildi, xirildi, foyda qiladi. Buni masalan katta parrandalar bo'lsa, buni 1,5 gramdan 3 kun ukol qilsangiz ham bo'ladi. Endi katta parranda deganim shu 5 kilodan tepa xo'rozlarga. Endi pastrog'i bo'lsa, masalan, shuni kamaytirib boraverasiz. Aka ukalar, endi bu yerda judayam bir muammo bo'lib turgan narsa, bitta narsa muammo bo'lib turibdi-da. Bu qiyin bo'lib turibdi. Parrandachilikda judayam qiyin bo'lib turibdi. Nimaga? Sababi, masalan, bitta dorini olib kelib ishlatasiz, zo'r bo'ladi. Bu dorini yillar davomida izlanish qilib topasiz, olib ishlatasiz, samarali davolaysiz. Bir yil o'tadi, уже bu dori yo kelmay qo'yadi yoki bo'lmasa samarasi bo'lmay qoladi, tarkibini o'zgartirib yuboradilarda, вообще problema bo'lib turibdi. Keyin yana yangi dorilarni izlashga to'g'ri kelib turibdi. Shuning uchun Telegram guruhimizni ochib qo'yibmiz. Bu yerda shu yangiliklardan xabardor bo'lib turasiz, aka ukalar. Telegram guruhimizni ссылка sini kommentariyada qo'yaman, o'tinglar, bu siz uchun foydali. Bu yerda xo'roz janglarini tomosha qilishingiz mumkin. Xullas kalom, parrandangizni reklama qilib sotishingiz mumkin, aka ukalar. Xullas, siz uchun foydali bo'ladi. Hozir judayam ko'paydida bu, xarob, yomon bo'lib turibdi вообще. Buni qayerdan bilaman? Man ko'p qo'ng'iroqlar bo'ladida, bu qo'ng'iroqlar orqali, yurtdoshlarimiz orqali. Kecha veterinariyaga borsam, shunday deb turibdi, veterinar vrach ham shu nima deb turibdida, shu deydi, hammaniki hozir shu dorilar deydi. Hamma shundan so'rab kelib turibdi, piqillab turibdi, qiqillab turibdi, ko'paydi degan nimada-da, aka ukalar, sanitariya ahvolini mahkam bo'lamiz. Yana bitta narsa eslatma, o'zlarimizni isiriq, oddiy isiriq bor-ku, ana shu ham yaxshi ko'p tutatib tursak xonaga, xonadagi havodagi mikroblarga udor bo'ladi. Aka ukalar, sog' salomat bo'lamiz. Yanagi videolarda diydor qadar uchrashguncha Allohga omonatsizlar.